Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun sizlar bilan ekranlaringizda ko'rib turgan mana bu login formani, ya'ni ro'yxatdan o'tkazish formasini, template'ini, namunasini yasashni o'rganamiz. Bu albatta Figma orqali qilinadi. Yasash juda ham oson, tez va qisqa fursatda hesap tayyorlaymiz degan umiddaman. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Buning uchun bizga yangi dizayn fayl kerak bo'ladi. Mana bu bo'limdan dizayn fayl ochib olamiz. Endi keyingisi biz nom yangi bo'limimizni saqlab olamiz va unga yangi rektangular ochamiz. Ya'ni rektangular bu asosiy formamizni ichida qoplab turuvchi shakl desak ham bo'ladi. Mana hop, endi bu rektangularni mana bu yerda hajmlar yozilgan. Ana shuni biz o'zimizga moslab olamiz. Kiz 80 338. Endi radiusi 20 piksel bo'ladi. Mana 20 piksel qilib oldik. Endi biz adashib ketmasligimiz uchun rektangularni nomlovchimiz kerak, ya'ni alohida bitta guruhga olib qo'yishimiz kerak uni, ya'ni ustiga belgilaymiz. Ustiga belgilab turib kontrol keyni bossak guruhlanadi, ya'ni asosiy rektangular 1, ya'ni asosiy rektangular guruh 1 ni bu rektangular ni o'zi uchun belgilaymiz. Mana bekitib qo'yamiz. Endi keyingi ishimiz biz keyingi ishimiz xo'p orqaga qaytib turib mana bu turibdi. Mana bizning ishimiz mana shuni holatini mana bu yerda yasab ko'ramiz. Hop, endi ikkinchi o'rinda bizga mana bu logo kerak ekan, ya'ni Apple logosi. Buni qayerdan olamiz desak, buni shunchaki brauzerga yozamiz. Apple logo. Mana o'zi chiqib keldi bizga bir qancha. Hop, mana endi shundan birinchisini xohlaganimizni olamiz. Hop, mana buni nomlab qo'yamiz. Mana bizga yuklab oldi. Endi bizga buni fonini olib tashlashimiz kerak, chunki mana bu yerda ko'rsak bizda orqa foni yo'q. Orqa fonini olib tashlash uchun shunchaki mana remove background degan sayt bor, ya'ni mana bu belgili remove bg degan, ya'ni mana remove.bg sayt. Shunchaki saytni orqasini, rasm orqasini mana ko'rib turganingizda olib tashlaydi.
Endi biz mana bu yerda faylni yuklaymiz. Haligi yuklab olgan faylimizni yuklaymiz. Mana yuklab oldi. Endi mana yuklab olindi. Endi biz bunga qo'yamiz. Biz rasmni qo'yishning ikkita usuli bor. Ya'ni mana bu main menu o'rniga kirib turib, mana bu fayldan place image bosishimiz mumkin yoki tugmadan Ctrl Shift K. Ctrl Shift K ni bosish orqali qilsak bo'ladi. Hop, mana endi mana biz orqasi olib tashlangan rasmimiz mana turibdi. Bizga qanday holatga qo'yadi deyapti. Biz buni ichiga qo'ymasligimiz kerak, chunki ichiga qo'ysak rasmimiz mana shu rektangularni ichiga bitta holatda qo'yilib qoladi. Shuning uchun bunaqa holat qilmasligimiz kerak. Ya'ni biz tashqariga qo'yamiz. Mana ko'rganingizda katta bo'lib ketdi ancha. Hop, biz endi buni mana bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, mana bu yerda ko'rib turganingizda viz bilan height turibdi, ya'ni bo'yi va eni turibdi, ya'ni 104 ga 81. Biz buni almashtiramiz. Yozamiz 81. Mana o'z holiga keldi. Mana endi bizga buni yana bitta qulayligi figmani uchiga belgilaymiz. Mana bu yerda dizayn bo'lim turibdi hozir. Prototip emas, inspect bo'limiga kirib turib, mana bu chekkadan ko'rsak 40 102 chap tomondan, 48 tepa tomondan turibdi. Endi biz o'zimizni faylimizga o'tamizda, xuddi shu inspect bo'limiga kirib turib holatini ko'rsak, tepadan 47, yonidan 91 holat turibdi. Bu ya'ni tepa tomondan rektangulni tepasini 47 tushiramiz, balki chap tomonda 91 piksel qolishi kerak degan. Xuddi shunday holatda qilamiz. Dizayn bo'limiga o'tib turib, hop, mana endi keyingisi. Mana 47'ye. Ah, mana bu yerda xato kesibdi. Ya'ni mana buni hajmi mana bu yerda ko'rsatilganda 104 bo'lishi kerak. Mana endi bo'ldi.
rasmni holatdan kichiklashtirib kerak demak. Biz mana shu 100 ga 100 holatda qo'ysak ham bo'lar ekan. Endi hop, mana tepadan 47, 91. Mana ikkala tomonda 90 turibdi. Ya'ni markazi keldi bu. Tepadan 39. 45 bo'ldi. Mana shu holat yaxshi. Endi keyingisi. Hop, keyingisi logo bo'lsa buni nomlab qo'yamiz. Shu nom turaveradi mana. Buni ham kontrol G qilib turib logoga olib qo'yamiz. Ana. Endi biz keyingisi ko'radigan bo'lsak, bizda mana bu holatda kichkina rektangullar turibdi, ya'ni ism kiritilgan joy, parol kiritilgan joy va email kiritilgan joyda turibdi. Endi biz bundan buni rektangular hajmini ko'radigan bo'lsak, mana 180 ga 26 ekan. Endi biz ham xuddi shunday holatda ochib olamiz. Rektangular ustiga bosib turib. %80'ge 26. Endi bunu biz onu radyosunu kuruyor bulsak. Yirmi ekan mana. Yirmi. Mana bizga mana shunaqa holatda bo'ldi. Endi buni biz rangini olishimiz kerak. Rangi mana. Shunchaki olamizda. Hop, rang bo'limiga ustiga bitta bosib turib mana Ctrl V qilib turib bosib qo'ysak bo'ldi mana. Bizniki mana shunaqa holatda bo'ldi. Maket bilan bir xil holati bo'ldi. Endi keyingisi mana bu image ikonkadan qayerdan olamiz? Shunchaki biz ikonkani hop, mana ikonkalar bo'limi. Hop. Hop, bizga endi yana bitta ikon oladigan joyimiz bor. Qaysi deydigan bo'lsak, hop. Ikons degan saytimiz bor. Mana bu yerda bor. Turli xil ikonlar bor. Mana. Hop, biz bundan tanlagan bo'lsak, mana shu bir xil. Mana PNG holatga o'tamizda. Mana yuklab oldi. Endi bizga bunaqadan 3 taka ko'radigan bo'lsak, bizga ham username odamchi, qulf ikonkasi va email ikonkasi kerak. Biz shu uchalasini bittada yuklab olamiz. Keyingisi lock ikonkasi. Mana lock ikonkasi mana shu yaxshi ekan. Hop, mana PNG holatda yuklab olamiz. Mana yuklab oldi. Endi keyingisi email box. Yoki email o'zini yozgan bo'lsak, mana bizga emailni o'zini yuklab chiqarib berdi. Mana yuklab oldik. Hop, endi tayyor. Hop, endi biz qo'yishdan boshlaymiz. Hop. Hop, buni holatini biladigan bo'lsak, ya'ni tepadan qancha? Tepadan 161. Mana
Yonla 50, tepeden 160 bir eken. Biz ham tepeden 50 turibdi. Yüz 99. Mana shu holat yaxshi ekan, chunki mana shu holatda bizni dizaynimizga o'zimiz maketimizga mana shu holatda bo'laveradi. Endi ko'rgan bo'lsa bizda bundan bitta, ikkita, uchta turibdi. Xo'p, biz mana shundan uchta ko'pir olamiz. Hop, endi mana oldik. Uchta. Endi orasini ko'radigan bo'lsak agar. Ko'radigan bo'lsak, orasi 16 tashkil qilyapti. Mana 16. Mana 16. 16. Hop, endi orasini 16 holatiga qo'yamiz. 12 ekan. 15. O, 15. Hop, bizki 15 holatda bo'laveradi. Figmani qulayligi mana shu holatda orasini bir birini masofasi qancha, mana shular hammasini hisoblab beradi. Endi biz ko'ramiz, tayyor bizki. Endi keyingisi biz mana bu ikonkalarni, rasmlarni yuklashimiz kerak. Hop, endi birinchi o'rinda mana bularni. Hop, bular turib turadi hozircha. Endi rasmlarni yuklaymiz. Hop. Hop, mana bizda 3 ta rasm bor hozircha. Uchalasini olamiz va mana bu yerga tashlaymiz. Hop, mana endi tashlab oldik. Endi bundan sekin orasiga olib kelib turib, bundagi hajmini ko'ramiz. Mana hajmi ko'radigan bo'lsak 16 16 ekan. 16 16 holatda biz ham o'tkazamiz. Mana shu holatda o'tdi aziz do'stlar. Endi keyingi ikonkamizni yuklaymiz. Olamiz. Hop, keyingisi. Bu ham xuddi shunday holatda. Bu ham 16 16. Keyingisi ham 16 16 holatda bo'lyapti. Hop, mana istasizlar 16 16 holatda bo'ldi. Mana bitta tekstga to'g'rilandi. Keyingisi email qutisi. Hop, email box olib kelamiz.
Bunu Xarazmin 16-16. Hop mana. Endi mana shu 3 ta holatda bitta tekis holatda bo'ldi. Hop, endi bizga asosiy kerak bo'lgan narsa yozuv. Hop. Yozuv ko'rgan bo'lsak. Hop. Yozuv hajmini, holatini ko'p bilgan bo'lsak. Hop. Hop, mana enter fonti ekan. 8 medium holatda rangi. Hop, biz ham bitta yozuv ochib olamiz. 8. Hop, mana bu yerga yozamiz. Hop. Rangini belgilaymiz. Rangini ko'rsak, dizayn maketdagi rangini bilan bir xil qilishimiz kerak. Hop. Hop, mana endi yozuvni biz mana o'rta holatga qo'ydik. Endi enter, mana medium holatga o'tishimiz kerak. Mana dizayn bilan bir xil bo'ldi. Endi bundan 3 ta ko'chiramiz. Mana bu yerga parolingiz va keyingisi emailingiz. Mana qarasak bizni maketimiz oldingisi bilan bir xil holatda bo'ldi. Shu yergacha. Endi ko'rgan bo'lsak, bizda keyingi holatda button turibdi, ya'ni submit yuborish tugmachasi turibdi. Hop, endi buni razmini ko'rgan bo'lsak, 1 6 2 2 1. Hop. Bitta rektangular ochamiz. Hop, mana bu yerdan. O'zgartirdik. Endi rangini olamiz. Rangini üstüne koysak oldu. Endi orta halatı geldi. Endi bunu radyasını kuruyan bulsak 64. Hani endi biz bunu bir tekst koyacağımız. Ya'ni submit degan. Rangini olamiz. Ha. Endi submit. Ana çıktı bizde. Şimdi bunu
Hacme göre görürsek sabit 77 16 iken. Biz hani şu düşündüğü halatte. Ha, 77 16 halat aklımızda. Razmiyerini görürken bulsak. 15 ve bolt holatı durupti. Bizki 8, 15. Ana bu bolt holatı. Ana endi bizni. Bunun için o'rtaga o'kirish tugmasini bosamiz. Mana qarayapmizki bizga tayyor holatda bo'ldi. Hop, mana endi keyingi ishimiz. Keyingisi hop. Keyingisi bizda submit bo'ldi. Endi mana bu yozuv va rasm. Hop, endi uni ko'rgan bo'lsa, bu yerda yozuv turibdi. Hop, yozuv va qanaqadir rasm turibdi. Ya'ni bu copyright belgili yozuv ekan. Biz hamma shu yozuvni o'zimiz ikonkini olamiz. Va bizga mana ko'rgan bo'lsa, mana shu ikonka turibdi va yuklab olamiz. Mana yüklep aldık. Endi resmimizi koşamız yükle olan resimini. Ha. Hop, endi. Bu bilan ko'rgan bo'lsa holatini. 7'ye 7 holatda turibdi. Endi. Hop, yozuvimizni qo'yamiz. Yazıyoruz. Hakmane yazıyoruz bu bizde. Hat biz ne yazıyoruz? Halatı ve halatı kursa bana medium ve 8 halatı kursamız. Medium 8. Hop, endi. 62'ye 10. Bakalım 62'ye 10 hala tutturuptu. Ha, bana 62'ye 10. Endi. Rengi ham bir hal yaxşı. Bizning login template tayyor bo'ldi. Endi biz buni bitta ish qoldi. Tangular va copyright ikkalasini markaziga olib kelib qo'ysak bo'ldi. Mana markaziga keldi. Chunki bular doim holatda markazda turadi. Endi
Yine bitti işimiz. Mana aziz dostlar, bu maketimiz. Bu ise biz işlegen dizayn. Bir xil holatda bo'ldi. Endi bizning asosiy bitta işimiz qoldi. Keyin qilayotgan bitta işimiz. Mana shu uchalasini bitta guruh qilib qo'yishimiz kerak, ya'ni bu user bo'limi. User bo'limiga kirganingizda mana hammasi paydo bo'laveradi sizga. Keyingisi password. Hop. Bu password bo'limi. Keyingisi esa email bo'limi. Email. Mana logo kirgan so'z logo turibdi. Asosiy rektangular turibdi. Hop, endi buni submit. Hop, bitta guruh qilamiz buni ham. Bu ya'ni button tugmasi bo'ladi. Button bo'limi hisoblanadi. Hop, mana endi teshimiz qoldi. Ya'ni copyright bo'limini bitta guruh qilsak bo'ldi, ya'ni u copyright bo'limi. Mana hop, mana aziz do'stlar, bizni Figma'da oddiygina bir login forma yasash haqida videomiz o'z yakuniga yetdi. O'ylayman, bu video hamma uchun foydali bo'ldi. Hayır, salomat bo'ling aziz do'stlar. Keyingi videolarda uchrashguncha, hayır.